Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Sizlar bilan genetika kursini davom ettirgan holatda noallel genlarning ta'sirini o'rganib chiqamiz. Bir noallel genlarni o'rganishdan oldin biz allel genlar haqida tushunchaga ega bo'lishimiz kerak bo'ladi. Allel gen deyilganda juft xromosomada joylashgan bir juft belgini yuzaga chiqaruvchi gomologik genlar nazarda tutiladi. Masalan, nuxat o'simligida donning sariq bo'lishiga yashil donli bo'lish bu allel hisoblanadi. Ya'ni bu yerda donning rangi yuzaga chiqaruvchi genlar bir juft xromosomada joylashgan allel genlardir. Yoki bo'lmasa, donning silliqligiga donning burishgan bo'lishi allel gen hisoblanadi. Bu yerda donning rangiga donning shakli noallel gen hisoblanadi. Ya'ni A genga nisbatan B gen noallel va ular boshqa belgilarni yuzaga chiqaryapti. Lekin bizda shunday genlar borki, ular noallel bo'ladi va lekin birgalikda bitta bir belgini yuzaga chiqaradi. Masalan, nuxat o'simligida A va B gen birgalikda dominant bo'lgan holatda qizil rangli gul paydo bo'lishi yuzaga chiqarar ekan. Yoki bo'lmasa, A gen dominant, B gen resessiv bo'lgan holatda oq gullilik nuxat hosil bo'lar ekan. Yoki A gen resessiv, B gen dominant bo'lganda oq gul. Yoki A va B genlar ham, A va B genlar ham resessiv bo'lgan holatda oq gulli nuxat olinadi. Ko'rib turganingizdek, bu yerda ikkita gen, A va B genlar bitta belgini, ya'ni nuxat o'simligida rangni yuzaga chiqarmoqda. Lekin bu genlar bir-biriga allel emas, noallel. Lekin shunday bo'lsa ham, bitta belgini yuzaga chiqarishda ishtirok etyapti. Bu noallel genlarning ta'siri deb ataladi. Noallel genlarning ta'siri 3 xil, ya'ni komplementar, epistaz va polimeriya ko'rinishida irsiylanadi. Bugungi darsimizda sizlar bilan genlarning komplementar ta'sirini o'rganib chiqamiz. Komplementar gen deyilganda, demak, o'zi komplementar so'zi to'ldirish degan ma'noni anglatadi. Noallel genlarning komplementar ta'siri bu yerda ikkita va undan ortiq noallel genlar bir-birining faoliyatini to'ldirib kelish natijasida yangi belgini yuzaga chiqaradi. F2'de, ya'ni ikkinchi avlodda belgilarning fenotipik ajralishiga ko'ra komplementar irsiylanish 4 ta guruhga ajraladi. Bular 9331, 961, 934 va 97. Ya'ni komplementar irsiylanishda avlodlarda mana shunday 4 xil fenotipik sinf hosil bo'lishi mumkin. Mana shu sinflarga ko'ra komplementar irsiylanishni biz 4 ta guruhga ajratamiz. Ularning birinchisi bu 9331 fenotipik ajralish beradigan holat. Masalan, tovuqlarda digiterozigota, tovuqlar o'zaro chatishtirilganda, ya'ni A va B geni bo'yicha heterozigota bo'lgan xo'roz va tovuq chatishtirilganda F1'da 16 ta tovuq hosil bo'ladi va bu 16 ta tovuqning genotipi mana shunday ko'rinishda. Endi biz bu tovuqlarning genotipini qisqartirib jadval ko'rinishida emas yozib oladigan bo'lsak, ya'ni 9 ta genotipik sinfni quyidagi holatda o'qiladi. Demak, bu yerda A gen asosiy gen, B gen to'ldiruvchi gen vazifasini o'taydi. Agar tovuqlarda A asosiy gen dominant bo'lib, B to'ldiruvchi gen ham dominant bo'ladigan holatda, ya'ni 9 ta tovuqda tojining shakli yong'oqsimon shaklda bo'lar ekan. Ya'ni bu yerda A va B gen birgalikda dominant bo'lib, tovuqlar toj shaklining yong'oqsimon bo'lishini ta'minlayapti. Yoki bo'lmasa, A gen dominant, ya'ni asosiy gen dominant bo'lib, B to'ldiruvchi gen resessiv bo'lgan holatda, bu yerda toj shakli gulsimon shaklda bo'layapti. Ya'ni A gen dominant resessiv, B gen uning faoliyatiga ta'sir ko'rsatib to'ldirib, gulsimon tojlilikni yuzaga chiqaryapti. Yoki bo'lmasa, A gen resessiv bo'lgan holatda B gen dominant bo'lsa, toj shakli nuxatsimon shaklda bo'lar ekan. Yoki ikkala gen ham A va B genlar ham resessiv bo'lgan holatda toj shakli oddiy shaklda bo'lar ekan. Demak, tovuqlarda tojining irsiylanishi mana shunday to'ldiruvchi komplementar genlar ta'sirida yuzaga chiqadi va bu yerda A va B genlar bir-birining faoliyatini to'ldirib belgilarni yuzaga chiqaradi. Bu komplementar irsiylanishning birinchi ko'rinishi 9331 fenotipik ajralish beradigan ko'rinishi edi. Endi navbatdagi ko'rinishi bu 9-6-1 nisbatda ko'rinish beradigan holati. Bu yerda
bilgilerin yüzeye çıkışta 16 ta farzand boyunca görüp çıkması bu yurda ham. Agar da genotipte A gen ham, B gen ham, yani her ikkala gen ham dominant holatda bo'lsa, bitta belgini, masalan, qovoqlar mevasining gardistomon shaklda bo'lishini ta'minlab beradi. A va B genning dominant holatda kelishi. Yoki bo'lmasa A gen resessiv, A gen resessiv B gen dominant bo'lgan yoki A gen dominant B gen resessiv bo'lgan holatlarda qovoqlarda mevasining shakli sarsimon ko'rinishda bo'lar ekan. Yoki ko'rib turganingizdek bitta dominant bo'ladi. Yoki bu yerda A dominant yoki B dominant bo'ladi va shakli sarsimon bo'ladi. Agar har ikkisi ham resessiv bo'lgan holatda esa mevaning shakli uzunchoq shaklda bo'ladi. Demak, bu qovoq mevasining komplementar irsiylanishi 9-6-1 nisbat ajralish beradigan ko'rinishi edi. Navbatdagi komplementarning uchinchi ko'rinishi. Bunda 9-3-4 fenotipik ajralish berishi kerak. Bu yerda ham 16 ta farzand nuqtai nazardan ko'rib chiqamiz. 16 ta farzand quyidagicha ajralish beradi, ya'ni fenotipik jihatdan. Demak, genotipda A gen ham, B genning ham dominant holatda bo'lishi bu kulrang junga ega bo'lgan sichqonlarning tug'ilishiga olib kelar ekan. Ya'ni 9 ta sichqonning junining rangi A va B gen dominant bo'lganligi uchun kulrang rangda bo'lar ekan. Agarda A gen dominant bo'lgan holatda B gen resessiv bo'lsa, bu yerda qora junli quyonlar olinadi. Ya'ni A asosiy genimiz bu yerda dominant, B to'ldiruvchi gen resessiv holatda bo'lmoqda. Endi A gen, ya'ni asosiy gen resessiv va B to'ldiruvchi gen dominant bo'lsa, sariq junli, har ikkisi ham resessiv bo'lgan holatda ham sariq junli bo'ladi. Ya'ni bu yerda A asosiy genlar resessiv bo'lganligi uchun sariq junli quyonlar olindi. Genotipda ajralish 9-3-4 ko'rinishda ajralish beradi. Bu komplementarning uchinchi ko'rinishi. Endi navbatdagi to'rtinchi komplementarning ko'rinishi bu 9 ga 7 fenotipik ajralish beradi. Bu yerda 16 ta farzand nuqtai nazaridan qarab chiqadigan bo'lsak, 16 ta farzanddan, ya'ni asosiy A va B gen dominant bo'lgan farzandlar nixot o'simligida gulning qizil bo'lishiga olib kelar ekan. Ya'ni A asosiy gen, B to'ldiruvchi gen ham dominant. Agarda bu yerda genotip birorta gen resessiv bo'lish, masalan B gen resessiv bo'lgan holatda ham oq gul, A gen resessiv bo'lib B gen dominant bo'lsa ham oq gul, har ikkisi ham resessiv bo'lsa ham oq gulli nixot olinar ekan. Ya'ni fenotipda ajralish 9 ta qizil gulli, 7 ta oq gulli nixot olindi. Ajralish 9 ga yetdi. Demak, komplementar mana shunday 4 xil sinfga ega bo'lgan ajralishlar berar ekan. Komplementarning mana shunday 4 xil ko'rinishi mavjud. E'tiboringiz uchun rahmat. Navbatdagi video darsliklarimizda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'ling.